Bugun har qanday ma'lumotni bir zumda internet orqali topish, dunyoning u chekkasida bo'layotgan voqea-hodisalar haqida soniyalar ichida xabardor bo'lish mumkin. Ushbu xabarlar orasida xalqaro tinchlikka xavf soluvchi, insonlar o'rtasida shafqatsizlik va terrorni targ'ib etuvchi ma'lumotlar ham mavjud. Har bir kishi ushbu ma'lumotlarni o'z zehni bilan farqlay olishi lozim. Aks holda aldov qurboniga aylanishi, urush o'choqlarida o'z hayotiga zomin bo'lishi hech gap emas. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi xalqaro terroristik tashkilotlar hamda boshqa davlatlardagi turli guruhlarga yollanib, ularning manfaatlari uchun jangovar harakatlarda ishtirok etayotgan, shuningdek, fuqarolarni jang o'choqlariga yuborish bilan shug'ullanayotgan, milliy va umum insoniy xavfsizlikka rahna solayotgan bir guruh shaxslarga nisbatan qidiruv e'lon qilinganligi haqida ogohlantiradi. Muxtorov Xurshid Asrorovich, Sharof Rashidov tumanida yashagan. Xolmatov Farhod Normatovich, Jizzax shahrida yashagan. Tojiboyev Ravshan Aliqulo'g'li, Jizzax shahrida yashagan. Mirzaqulov Obidjon Ergashovich, G'allorol tumanida yashagan. Muhammadqulov Shavkat Abdumo'minovich, G'allorol tumanida yashagan. Abdunazarov Shohjahon Bozorboy o'g'li, Zarbdor tumanida yashagan. Yaxshiboyev Muhiddin Rahmonovich, G'allorol tumanida yashagan. Mazkur shaxslar haqida biror ma'lumotga ega bo'lgan yurtdoshlarimiz ichki ishlar organlariga yoki 102 qisqa raqamlari orqali xabar berishlari so'raladi. Unutmang, yurt tinchligini himoya qilish har bir fuqaroning burchidir.